Assalomu alaykum Hammabob ustalar kanali obunachilari va YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun Hammabob ustalardan yerni kultivatsiya qilish uchun o'tiradigan motorga kultivatsiya apparati yasalgan. Hozir shuni ishlatish jarayonini ko'rsatamiz. Ko'rishinglar mumkin, juda chiroyli, juda. Tortib ketaman deyapti mana. Haydayotgan odamni tortib ketaman deyapti. Ko'ryapsizlar, mana kultivatsiya qilib, kaskan ichini dalada juda chiroyli, tez ketadi. Qiynalmaydi. Haydayotgan odam qiyinchilik ko'rmaydi, mana o'zi olib ketyapti. Motoblogdan ko'ra ancha yaxshi deb o'ylayman va narxi ham ancha arzonga tushadi. Ko'rishinglar mumkin. Yana qanday yangiliklar kerak bo'lsa, sizlarga mana burilishlarni ham qaranglar. Yana kimga qanday yangiliklar kerak bo'lsa, xudo xolasa ularni ham kommentariyaga yozib qoldirsalaring, yasab chiqib ko'rsatamiz. Like va komment qoldirish esdan chiqmasin. Bundan-da yangiliklar hali oldinda.